Zaynobiddinov Hamidulloh Shukrulloh o'g'li 1999-yilda Andijon viloyatining Asaka tumanida tug'ilgan. Zaynobiddinov Hamidulloh 2017-yilda Janubiy Koreya davlatiga o'qish maqsadida borib, u yerda xalqaro terroristik tashkilotlari rahnamolarining ta'siriga tushishi oqibatida radikallashib yashirin jamoatda qatnashgan. Zaynobiddinov Hamidulloh 2020-yilda Turkiya orqali Suriya davlatiga o'tib, u yerdagi Tavhid va Jihod katibasi jangarilari safiga qo'shilgan va hozirda janglarda qatnashmoqda. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Zaynobiddinov Hamidullohga nisbatan 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 1 moddasi 3 qismi va 244 prim 2 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, 2021-yilda qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal diniy ekstremistik va Islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.